Kadda sarvi uza zulfi kamandi deb boshlanadigan shularni bilan boshladik. Ya'ni balki bilmadim ish qilib. Endi bularni qaysi birini eshitamiz, qaysi biriga kuyamiz, qaysi biriga yonamiz endi? Ha, bilasizmi? Men o'zi to'g'risi sizni juda hurmat qilaman. Haligi kino bor-ku, Sarguzash kinosi. O'shandagi bir ko'zli deymiz g'irt o'zi. Mani ruhiyatimni jazavaga keltiradi. Suyaklar ham buzuq, mana bunaqasidan suyak. Men juda prinsipli odamman. O'zi 3 yil to'rilar orasida katta bir boyga aylanib ketdi bular. Lekin men o'zi prinsipim shunaqa. Peshanamni otib yuborsa ham bermayman. Bu oldin nafas ichiga chuyirardi aka dedi. Bitta qizil plashchasi bordi. Qishda ham o'shani kiyardi, yozda ham o'shani kiyardi. Qilgan ishidan oladigan kayf. Tomi ketganmi buni? Albatta bizani bu narsa qalbimizda qolgan kuni keladi hisoblashamiz. Nima dedi? Bu narsa dedingmi? Yoki o'zbek tilini hali ko'chani hozirgi bir jerskiy so'z bilan rus tili bilan priznavat qilmaydi degan. Eta vat eta eta da da vat eta. Xayolga ham bilmasdan bora olmayman. Ful ko'paysa odam qarang, kekirib olar ekan haqiqatdan ham. Xo'p, sen bu bilan nima demoqchisan? Sen o'zingni mana shu turgun kim ish bormi deb kelsa yo'l deb qaytarib yuborgan. Shunaqa rejam bor. Birinchidan, qolaversa men buni orqasidan yaxshi pul ishlayman. Qarang, pul bor-da. Pulni kuchi bo'lmasa, pulni dami chiqib ketyapti ichkaridan. Kerak bo'lsa Tojikiston san'atkorlaridan zo'r bo'lishim kerak. Kerak shuni ushlaysan deyapti kerak biz mana shunda. Inson sifatida meni ba bo'la bilmaydi. Men Ozodbek Nazarbekovga qiziqishim ham yo'q. Ot bilan tuyacha farqi bor ekanasiz. Men sizga tushuntirib beradigan bo'lsam, oddiyroq qilib, insoniyatning tugashi yu, devning boshlanishi. Bizani qanchalik haqorat qilishini kerak bo'lsa, meni narkoman, jinni yotib olib ashlayotadi, madaniyatsiz. Bet mashinasidan kelgan to'liq soqol. Suyaklar ham buzuq, mana bunaqasidan suyak. Men unikini bilmayman, menda unaqa narsa yo'q. Menga uni qizig'i ham yo'q. U katta bo'lsa kim bo'ladi, Xudoning o'zi biladi. Endi mayli endi. Xuddi kuydirgan kalani ko'rganmisizlar? Masalan, qo'ydik, kalasini kuydirib qo'ygan. Faqat tish ko'rinadi. Ya'ni menga nisbatan gap bo'ldi. Qovun tushirdi. Men to'g'risi Alloh uchun unga gitdan roziman. Chunki urolmaydi ham hech kim uni. Qo'llam yetmaydi-da. Basketbolist 2,5 metr bo'yi. Nima? Naqayam. Chichqoq bo'ladimi odam deyishim ham mumkin edi. Undan qo'rqadigan, uni otasidan qo'rqadigan joyim yo'q. Baklashka bilan somoqchi edi. To'rtasi qo'liga osilib qoldi. Bizda san'atkor sifatida san kim ma'lum qilsan. O'zingni ham xalq qiynal deysan. Qarang, o'zbekligi bor-da, qiziqqonda. Qarang, haqiqat talab qildi. Bal bermayman, agar menga Zo'r TV'ning xo'jayini kelib, "Oke, shunga balan bal berasiz, siz o'zing o'tir" deyman. Butun jahon uuu duvardida. Ay, men bilmadim, men yig'ladim, men bu ham yaratgandandir. Ketdi, o'lay. Tur, tur, o'lay.